Смотрите, какой красивый этюк. Вчера мне подарил Наргиз апа. Вот. Ни короткий, ни длинный. То есть ни туда, ни сюда. Если ваш ногу тоже 43, я вам оставлю ссылку. Заходите и купите. Biz bog'chaga keldik Muhammadda nastroyniyasi yo'q. Mana yig'ladi jonim bolam. Instagramdagi xolalari xafa qildi de mani bolammi? Assalom. Bitta ikkita befarosatlar bordi shunaqa o'z o'g'lim. Xafa bo'lmagan ha mana deyapti. To'g'ri deyapti. Hop? Hopmi? Bugun bir boshqa yo'ldan ketyotib Chilonzor metrodan kelyotdim. Bitta qiz tashab qoldi peshoxotda. O'rtalar sal peshoxotda o'tayotganda, "Maylin temir, maylin topiladi bu." Soliqchi, "Birinchi mashina sizlarni to'xtab o'tkazyapti degani bu, bu yerdagi mashinalar ham sizlarni ko'rdi. O'tib oling, oypari deb to'xtab turadi degani emas. Bir payt kelyotdim. Bitta qiz kapshonkani kiyib olib, mashina qollariga tashab qoldi-yu. Na chapga qaraydi, na o'nga qaraydi, na to'g'riga qaraydi. Yerga qarab ishoninglar. To'xtadim ham, amallab to'xtadim ham bir payt qarasam. Muhammad yo'q. Puli ketiga yotibdi-da, bechora bolam qishayib olib, shunaqa yig'ladim. Unaqa emas deng qizlar. Chilonzor metroda baribir. Yangi tuqqan onalarga hozir shu o'rinda bitta maslahat etib ketmoqchiman. Boshimdan o'tgan tajriba bu. Agar sizlar zarurli bo'lsangizlar, hurmatli qizlar, mashina haydasanglar, farzandingizlar bo'lsa, uje farzandingizlar o'tirishni boshlagandan avtokresloga o'tkazinglar. Chunki katta bo'lib aqlini tanigandan keyin o'tirmas ekan. Uyimda 2 ta avtokreslo bor. Ishoninglar, $220 bittasi. Bittasi $100. Ikki xilini olib ko'rganmiz, o'tirmay. O'tirgani yo'q, foydasi yo'q. Shuning uchun bolalarni shu yoshligidan avtokresloga o'tkazib, shu mashinada o'rgatinglar iloji bo'lsa. Menga ko'pchilik yozadi, avtokreslosiz bo'lmaydi, o'tirmaydi. O'tirmaydi. Nima u, nima degan gap? Olaman, olganman to'yiz, 2 ta bor. Lekin o'tirmaydi. Like it, bro.